Aziz birodarlar, dünyanın hamma sohasida shartnomalar bo'ladi, savdoda bo'lsin, boshqa ishlarda bo'lsin. Umuman odamlar bir-biri bilan muloqot qilganda shartnoma qilishlik, kelishib olishlik yaxshi narsa. Dinimizda eng muqaddas kelishuv nikoh kelishuvi hisoblanadi. Eng muqaddas, eng qimmatli kelishuvda shartnoma tuzilmaydi. Nima gapasizlar? Bu kelishuvni tepasida Alloh turadi. Alloh taolo bir-birlari uchun begona bo'lgan, bir-birlariga qarash ruxsat berilmagan, bir-biri bilan yotib turish emas, qarashga ruxsat berilmagan erkak va ayolni o'zini kalimasi bilan halol qiladi. O'shaning uchun bu narsaga xiyonat qilish mumkin emas, ya'ni bu bitimni uzish mumkin emas. Bu bitimni uzgan Allohga azob bergan deb bo'lar ekan. Allohning arshlaridan kelar ekan. Agar Xudo ruxsat berilmagan sabab bilan ussa, Xudo ruxsat berilgan sabab ham bo'ladi. O'shaning uchun taloq qilish halol bo'ladi, faqat uning sharti bor. Ruxsat berilgan deb taloq qilayotgan birodarlarimizga men eslatay. Bilasizlarmi, qanday bo'lsa ruxsat bo'ladi, qanday bo'lsa halol bo'ladi? Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni oldilariga bir kishi kelib, men xotinimni 3 taloq qildim debdi. 3 taloq dedim debdi. Desa bu kishi aytlarki, ha bo'pti, ajrashib ket, endi 3 taloq bo'pti debdi. Bu odam Surai Taloqdan bu kishiga dalil keltirdi. Taloq surasida bir oyat keladi. Agar sizlar taqvodor bo'lsalaringiz, Alloh sizlarni chiqib ketadigan yo'l beradi deydi. Bu odam aytadiki, siz nima deyapsiz deydi. Payg'ambarimiz alayhissalomning davrlarida 3 taloq deb bir marta aytsa, 1 taloq derdilar. Siz nimaga 3 taloq deyapsiz? Xudo Qur'onda taqvodorlarga Xudo yo'l beradi desa, siz tayyor yo'lni yopasiz debdi. Desa bu kishi aytgan ekanlar, agar sen taqvodor bo'lganingda 3 taloq demasding. 3 taloq deyishlik harom. Taqvodor harom amal qilib men taqvodorman deydimi? Mumkinki erkak bilan ayolni hech ham bir-biri bilan murosasi kelmayapti yoki farzand bo'lmayapti. İkkovlari Alloh taolo aytadiki, sizlar yo yaxshi yashanglar yoki yaxshi ajrashib ketinglar deydi. Bir-biri bilan yuz ko'rmas bo'lib qarindoshlar ham aloqani uzoradi. Voy, yaxshi ajrash, sen bitta bolishga bosh qo'ygansan, farzandlar bordir o'rtada, qancha issiq sovuq kunlar o'tgan. Bilasizmi, musulmon nima qilar ekan? İkkovimizni endi hayotimiz hech qil kelmayapti. Biz ajrashmasak bo'lmas ekan, sen nima deysan shu vaqtda? Haqiqatan ham shunday bo'lyapti. Bo'lmasam, Xudo ruxsat bergandek ajrashaylik. Qanday bo'ladi? Ayolini oyda bir kasal bo'ladigan vaqtini kutadi. Kasal bo'ldi, 3 kunmi, 5 kunmi kasal bo'lib tuzaldi. Tuzalgandan keyin unga qo'lini tekkizmasdan bir taloq deydi. Va mana shu ayol erini uydan chiqib ketishligi mutlaq mumkin emas. Endi u haqiqatan taloq oldi. Mana bu taloq dedi. Bular uchun Xudo muhlat beradi. Endi bir o'ylab ko'ringlar. Bu ayolga topshiriq bor. Bu pokiza tutsin o'zini, yaxshi kiyimlarini kiysin, atir sepib pokiza bo'lib uni ko'zini kuydirsin. Voy, men shunday xotinim bilan ajrashib ketdim, taloq dedim. Bu meni issig'imga qarardi, paypog'imdan hamma joyimni yuvardi. Bolamga qarardi. Qachon bo'lsa uyimda issiq ovqatim bor edi, desin deb Xudoning siyosatini qarang. Uydan ketmaysan. Iddas chiqquncha uyda o'tiradi. Bu buni boqadi. Har kuni ko'zini kuydirib yuradi uyda. Shunga Xudo ruxsat beradi. Qachon ko'yniga tushib qolsa 3 taloq yo'q. Buni aytishlik harom amal.